Aka, sog' bo'ling. Assalomu alaykum, Jondor Lider Zo'r aka, zo'r, kuzatuvchilari. 2020-yilda ishlab chiqarilgan Gentra mexanikadan so'ragan aka ukalarimiz uchun marhamat. Biz sizlarga 2020-yilda ishlab chiqarilgan Gentra mexanika avtomashinasini olib keldik. Avtomashinamiz propanda, ko'rishlaringiz mumkin. Mana, ideal holda avtomashinamiz. Salon holatini ham ko'rsatishingiz mumkin, operator, marhamat. Пробег lari atigi bir круг. Motor xonasini ham ko'rsatamiz. So'ngra oxirida narxini aytib o'tib ketamiz. Mana, motor xonalarni ham ko'rishlaringiz mumkin. Hammaga qiziq bo'lyapti. Buni 1,5 ming dollar bilan avtokreditga olib ketishingiz mumkin. Tan narxi nechi pul deyapsizmi? 9 ming dollar. Kelib mana shuni Jondor Lider avtosalondan xarid qilib ketaveringlar. Renatov, sen o'zing qanaqa ketyapsiz? Tinchmisiz? Tinchmisiz, Qanaqa to'qqiz tushiringda buni? Klient kelaveraman, telefon qiladi, aka, qimmat aytimlar dedi, kelishsa beringda uka. Alma qilsin, nima 200 kam qilib beraymi? Avtomat beraydi uka. 200 emas, 8600 ga bering. Men hujjatini ham chiqib bering, baraka bering. 8600 ga. Hujjati ichiga tamom. Генеральный si ichida kelaverasizlar. Shaxsan o'zim garantiyat beraman. Marhamat.